Karim ustozlarga. Shodlik quvonchlarga to'la barcha qalb. Bu aziz dargohda bayramdir bugun. Bilimga erishgan baxtimiz sabab biz ta'zim qilamiz ustozlar uchun. Maqsadi ulug'vor, qadami qutlug', zaboni shirin, kalomi qutlug', onadek mehribon, otadek ulug'. Biz ta'zim qilamiz ustozlar uchun. Ishlaydi yashnasin yorug' olam deb, vatanim, g'ururim, yurak nolam deb, barchani birdayin suygan bolam deb biz ta'zim qilamiz ustozlar uchun. Tunu kun zahmatli mehnati haqqi, qalblarga singdirgan san'ati haqqi, vatanga shu buyuk xizmati haqqi biz ta'zim qilamiz ustozlar uchun. Olamda mo'tabar ustoz degan zot, parvozga shaylangan, bergan ul qanot, ko'ksi tog', qalbida metindek sabot, biz ta'zim qilamiz ustozlar uchun. Siz sabab dunyoni tanidik bizlar, kamolga yetishdik yigitu qizlar. Dunyo turgunicha bor bo'ling sizlar, biz ta'zim qilamiz ustozlar uchun.